Tasavvur qiling, Afrikaga bordingiz. Yo'lingizdan sher chiqdi. Mingga qarab qochyapsiz undan. Shu payt organizmda qanaqa reaksiyalaringiz bo'ladi? Yuragingiz va nafas olishingiz tezlashib ketadi. Davleningiz ko'tarilib ketgan. Qoningizda esa glyukoza, ya'ni sahar oshib ketgan. Nimaga unaqa bo'ladi desangiz, bu organizmdagi stressga bo'lgan reaksiyadir. Ming yillar davomida shu reaksiya odamzodni qutqarib kelardi. Lekin hozirgi kunda aynan shu bizni qutqarish uchun paydo bo'lgan reaksiyalar bizga kasallikkacha olib boryapti. Hozirgi kunda ancha xavfsizlikda yashaymiz. Ovqatimiz serob, ertalabdan kechgacha og'ir mehnat qiladigan ishlarda ishlamaymiz. Hayotimiz yengillashgan, sherlardan qochmaymiz. Lekin shunga qaramay o'lim sabablari infarkt, insult, diabet, ortiqcha vazn, davleniya oshishi bo'lib qolgan. Nima uchun? Haqiqiy stress paytida o'zi nima bo'ladi? O'sha boshida aytgandek, sherni ko'rganda miya badanga signal beradi. Stress gormonlarini sintez qilishga. Ular o'sha o'z navbatida yurak, nafas olishi tezlashtirib, davleningizni oshiradi. Aytganimizdek, bor badaningizdagi energiya zaxiralarini qonga chiqazadi. Nima uchun? Chunki u bitta maqsadni ko'zlaydi. Hozir tirik qolishimiz kerak. Yoki sherga obed bo'lamiz. O'sha paytda qolgan hamma sistemalaringiz ikkinchi darajali bo'lib qoladi. Ya'ni hazm qilish sekinlashadi, immunitet dash sekinlashadi. Chunki bizni sher tutib qolsa, o'zimiz uning ichida hazm bo'lamiz. Sherdan qochdingiz. 5-10 minutdan keyin miya tushunadi, xavf orqada qoldi. Va hamma organizmdagi jarayonlar tinch holatga qaytadi. Ammo zamonaviy paytda odam hech qayerga qochmaydi. Mashinasida o'tirib kreditini o'ylasa, stress. Kech payt xo'jayin telefon qilsa, stress. 3 yil oldin bir kimdir bilan urushib qolgan gaplaringiz esingiz tushsa, bu ham stress. Miyaga farqi yo'q. Hozir sherdan qochyapsizmi yoki tepada aytib ketgandek narsalarni o'ylasangiz, u uchun hammasi stress. Stressga har doim bitta javob. Nimaga stress qilaversak yoki siqilib yuraversak, ko'pchilikda diabet kasal paydo bo'ladi. Tepada aytgandek, xo'jayindan gap eshitdingizmi, kredit haqida o'ylayapsizmi yoki boshqa bir muammolarni tasavvur qilsangiz ham, sherdan qochsangiz ham organizm uchun, ya'ni miya uchun bu stress va unga bo'lgan reaksiya har doim bitta. U o'ylaydi, miya. Biz hozir yo qochamiz, yo jang, urushimiz kerak deydi. Ikkala vaziyatga ham energiya kerak. Shu payt organizmdagi bor zaxiralarni, ya'ni bor glyukozingizni qonga chiqazadi. Ko'pchilik eshitgansiz, sahar oshib ketdi deyishadi. Shu payt energiya ko'p, qonda glyukoza toshib ketgan. Ishlatish o'rniga biz joyda o'tiramiz. Ofisda, kompyuterda ishlaymiz, mashinada o'tirib faqat o'ylayveramiz. Yoqtirmaydigan narsani, harakat yo'q. Oqibatda qonda juda ham ko'p glyukoza. Shu payt oshqozon osti beziga signal boradi. Insulin chiqasi ko'p. Glyukoza ko'payib ketgan, normaga qaytarish kerak edi. Glyukozani normaga keltirdi. Lekin tasavvur qiling, har yarim soat, har 1 soatda stress qilaversangiz, postoyanno qonda glyukoza oshib ketadi, sahar oshib ketadi. Oshqozon osti bezi ham 24 ga yetdi, insulinni chiqazib yotibdi. Bu ham sekin oxir oqibat o'sha insulinni sintez qiladigan hujayralar sekin nobud bo'lishni boshlaydi. Shunaqa qilib odam asta-sekin diabetni 2-tipiga kasal bo'lib qoladi. Shu diabet 2-tipga kasal bo'lmaslik uchun organizm shu energiyani sizga to'plab berdimi? Ya'ni glyukozani, sahar oshib ketdi qonda. Shu energiyani ishlatish kerak. Ya'ni sport, hech bo'lmasa ko'chaga chiqib 1-2 soatga progrulkaga chiqib keting. Miyangiz ham, asab ham tinchlanadi. Shu glyukozani ham yoqib yuborasiz. Eng muhimi harakat qilish. Yoki sizni xafa qilayotgan odamga 1-2 shapaloqlar berib tashlang. Glyukozani yondirasiz va asabingiz ham tinchlanadi. Va shunga o'xshab ko'p siqilsak, ko'p stress qilsak, hamma eshitgan yurak tomir kasalliklar, ya'ni infarkt, insult ham tez-tez uchrab turadi. Tasavvur qiling, yurak bu oddiy nasos, takoy murakkab nasos. Tomirlar esa bu trubalar. Har safar stress qilganingizda davlengiz oshadi. Nima uchun? Organizm shu xos harakat qilasiz, yugurasizmi, urushasizmi deb eng ishlaydigan o'sha mushaklarga qonni tez olib borish uchun davleni oshiradi.
tez siqilib turib, tez stress qilsangiz, davleningiz постоянно oshib yuribdi, oqibatda har bitta davleniya oshgan paytda eng kichkina bo'lgan tomirlar, ya'ni kapillyarlar, boshqa tomirlar ham mikrotravmalar olishadi. O'sha travmalarga bemalol yog', glyukozalar kirib, aterosklerozni sekin paydo qilishadi. Agar siz dietani ushlamasangiz, yog'li narsa ko'p yesangiz, fast food, shunga o'xshagan bir zarar ovqatlarni yesangiz, ular yanada tezroq chiqib ketadi, yanada tezroq o'sadi. Shuni ham davosi bitta. Davleniya chiqdimi, ishlatish kerak. O'sha mashq qilish kerak, yugurish kerakmi, ovqatingizga qarab yurishingiz kerak. Shu kasalliklarni oldini olish qanchalik oson. Shu ichimizdagi stressga bo'layotgan reaksiyani tushunganimizdan keyin organizm maqsadi bitta, sizni hayotingizni saqlab qolish. O'sha davleniya oshiradimi, saxir ko'paytiradimi, shu badaningizga eshish kerak. Bilan balansda, garmoniyada bo'lish kerak. Yaxshi ovqatlanish kerak, yaxshi shug'ullanish kerak. Shug'ullanib, unga ozuqa berib turish kerak. Ko'chada bir fast foodlar yesangiz, umuman bir harakat qilmasangiz, tez kasal bo'lasiz, tez siqilasiz. Shug'ullanib, sportsmen bo'layotgan odamlarda bu narsa juda ham kam uchraydi. O'zingizni yaxshi ko'ring. Asab buzayotgan odamlardan uzoqroq bo'ling. Keyingi videolarga ko'rishguncha.